Ustakalar svarchikdan azoblashdi qattig'i. Oy do'stim, ayt nega, holing parishon, zakaz yo'q yuraging ezilyaptimi? Go'yoki dunyoda birgina sening zakazsiz kunlaring cho'zilyaptimi? Ishingda unum yo'q, sexingda tinchlik, nasiyalaring puling bermayaptimi? U ham yetmaganday og'ir kuningda banklardan kredit chiqmayaptimi? Siqilma, mehmondir tanangda bu jon ham, klientlar uchraydi yaxshi-yu yomon ham, izlasang topilar har mushkulga iloj, gar sezonda bosmasang qaytmas sezon ham. Sandanam, mandanam, undanam, bundanam, bizdanam, zo'rdanam qolar bu sezon. Mana shu videoga maksimalni layk bosib, 10 mingta layk bo'lsa, davomini ham olamiz. Ustalarni hayoti va ijodi to'lka rekti yuradi bundan buyog'iga.